Assalomu alaykum, qadrli Armada Motors kuzatuvchilari. Bugun sizlarga Armada Motorsdagi запчасть larni ko'rsatib beraman и narxlari bilan ham aytib beraman. Eng asosiysi, bizda hamma запчасть, aksessuarlar bor. Videoni ko'rishdan oldin bitta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, birinchi o'rinda motor. Mana motorlar 650 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha bor. Hamma motorni topsanglar bo'ladi. Diska motor и diskalar ham bor bizda. Ya'ni eng kichkina diskadan tortib, mana ko'rishinglar mumkin. Diskalarimiz 150 ming so'mdan boshlanadi. Eng kichkina u haligi 3 g'ildayli tritsiklga, Redline'ga deysizlarmi, 133 deysizlarmi и Muraveyga ham diskalarimiz bor, mana ko'rsanglar bo'ladi. Bu tarafda miyalarimiz bor. Miyalar 220 ming so'mdan boshlanadi mana. 220 ming so'm, 300 ming so'm, xullas boshlanib ketaveradi. Bu yoqdan 300 ming so'm. Xo'p, yana qanaqa запчасть? И Muravey motorlar ham bor, ko'rsanglar bo'ladi. Muravey motorlar ham mana hammasidan bor. 2200 vatt deysizlarmi, 650, 1000, 800, hammasidan bor. Bularimizni ham narxi 700 ming so'mdan, hop, 1 million 800 ming so'mgacha boshlanadi. И keyingi запчасть imiz mana bu Muraveyni oldi, xullas oldi apparat bo'ladi, mana 130 ming so'm, mana ko'rsanglar bo'ladi, mana ступица. Xullas колодка lar deysizlarmi, hammasidan bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, mana. Motorni eng gigant motor shu bo'ladi, mana qaranglar. Kabellari ham вообще. Xullas bunimiz narxi 2 million so'm. Mana 2200 vatt motor. 60 volt, 72 voltga ham ishlaydi. И mana bu tarafda har xil faralar, Muraveylarga fara, Zemma skuterlariga, Muravey туманка lar hammasidan bor, akalar. И yana Herocycleni shunaqa, Herocycle, Redline'ni shunaqa. Xo'p, bu tarafda ko'rishinglar mumkin skuterlarga balonlar и Muravey balonlar bor bu tarafda. Harbiy, Redline. Xullas hamma balondan bor. Eng kichkina balon mana Zemmaniki 90 ming so'mdan boshlanadi. Mana bu yoqda kameralar bor, сетка lar bor. Xullas Muraveylarga shunaqa движок qo'ysanglar bo'ladi, generator. И gaz ruchkalar. Mana gaz ruchka. Xullas 40 ming so'mdan boshlanadi. И mana bu tarafda har xil skuterlarni plastmassa detallari, oldi qanot, orqa qanot, orqa bagaj, xullas hamma yog'i bor mana. Боковой deysizlarmi, akkumulyator, hamma narsa bor. Xudo xohlasa, kimga qanaqa запчасть kerak bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana bu tarafda hattoki mana nepellarni olib kelib qo'yganmiz. Перчатка, telefon подставка, nasos, xullas hamma narsasi bor. И mana bu tarafda plastmassa detallarni ham olib chiqib qo'yganmiz. Kimga shunaqa запчасть lar kerak bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Оптом ga ham xudo xohlasa yana ham arzon narxda qilib beramiz. Xullas bunaqa narsalar ham bor bizda. Maskalar 50 ming so'm. И kaskalar ham bor. Xullas hozir запчасть ko'p. Bemalol kelsanglar bo'ladi.